If corona is in Africa, in this vicinity, about 30 people supposed to die to make me convinced. Koronavirus Afrika bo'ylab shiddat bilan tarqalmoqda. Ba'zi mamlakatlar odamlari esa koronavirus mavjudligiga ishonmoqda. Nigeriya poytaxti Lagos kasalxonalarida esa mutlaqo o'zgacha manzara hukmron. Lagos shahri Nigeriyadagi pandemiya o'chog'i. 20 million aholi bilan u Afrikadagi eng yirik shahar hisoblanadi. Mamlakatda karantin choralari yumshatilmoqda, ammo virusning cheklanayotganidan halicha biror darak yo'q. Nigeriya iqlimi anchayin issiq. Bunday jaziramada himoya kiyimida ishlashning o'zi azob. Lagos kasalxonasi palatalari bemorlarga to'lib toshmoqda. Doktor akasi 75 yoshdagi bemorni davolamoqda. Doktor akasining uyiga bormaganiga 12 kun bo'lgan. Nigeriyalik doktorlar pandemiya shundoq ham abgor ahvoldagi tibbiyot tizimini yemirmoqda, deydilar. Always, you know, thinking, rolling back, thinking, okay, if we had this, or if we had done this differently, or if this person, you know, if he had come earlier. But there's a sense also of anger, you know, why didn't he come earlier on? You know, why did he come so late? Bunday og'ir holatga qaramay, ko'pchilik koronavirusga hanuz ishonmaydi. We can say that we have about 800 people. Where are the 800 people here? Bu videoda aslida davolash markazi bo'lgan, lekin bo'mbo'sh ekani iddao qilingan bino tasvirlangan. Hukumat videodagi davolarni rad etgan, lekin video keng tarqalib ketgan, aksar odamlar hukumatga ishonmaganlar. But we have not seen anybody who can show you that we have virus. If corona is in Africa, in this vicinity, about 30 people supposed to die to make me convinced. This is not just among street people. We have seen this among educated people who are well-traveled. This will complicate efforts to curb this in our country to a large degree. Lift it. Ishonchsizlik kayfiyati yuqori ekaniga qaramay, vaziyat og'irligicha qolmoqda. Bu ayol singlisini yo'qotgan, o'ziga ham virus yuqqan. My sister, the poor sister of Lagos, she's gone. I'm not buried her yet. I don't know what is, what is hope for me. I don't know. I'm so sorry. Shu vaqtga qadar Afrikada vaziyat yaxshi edi. Endi esa hammasi o'zgarmoqda. Pandemiya o'z cho'qqisi tomon shiddat bilan chopmoqda.